Bir oy 700-900 ming so'mga qo'yib beraman. Bu sifatlisi, obunachilar. Sumkasi yo'q, 800 ming so'mga qo'ydik. Tushunarli. Laminat bo'ladigan bo'lsa, 750 ga boradi. Laminat qo'yadigan bo'lsa, 750 ga boradi. Ava. Tushunarli. Zamonaviy trenddagi yangicha stildagi eshik, a? Ava. Zo'r ekan. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, yaxshimisizlar, hormanglar. Bugungi videorolikimizda sizlarga demir qoplarni, darvoza eshiklarni, основной заказной bo'ladi, hurmatli yurtdoshlar, shularni ko'rsatib o'tamiz. Har doimgidek Ergashbek usta do'stimizni yoniga keldik. Ko'p vaqtdan beri chiqarib kelaman. Birinchi qo'l usta bo'ladi. Xudo xohlasa, shuni bugun ishlarni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Videorolikimizni oxiridan ko'ringlar. Siz uchun foydali va manfaatli videorolik bo'ladi, xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Assalomu Ergashbek alaykum. do'stim, yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Allohga shukur. Hammasi Keldik yana. Xudo xohlasa. Bugun ham bir чёткий chegirmalar qilib berasiz, xudo xohlasa, bu Xudo narsamizni. xohlasa, shu qo'ldan kelgancha chegirma etib beramiz. Mesela boshlaymiz, ang. Qachondan ketamiz, ag'a? Iloji boricha Ketamiz. бюджетный dan boshlaylik. Yengilsa. Xalqimiz ko'proq бюджетный ni so'raydi-da. Yine 105 ag'a. O shumka bo'lgan. Bu 100% shumka bo'lgan. Kelib bu balaga qilingan. Tushunarli. Arkasi alikapon. Arkasi alikapon. Berlari 8'da 4'ten profilda ishlangan. Yarim Tushunarli. olsun, 7 olsun, hammasi shu gap bo'ladi. 100% garantiyali berajak bo'ladi. Ishlarini istiqlotli qilib, Listi 1-2lik. Deyse 1-2lik. Korobkasına kelsak, 6'ga 4 bo'ladi. Pulini emas. Yapma. 900 ming so'mdan qo'yib berdik, ag'a. 900 ming so'mdan. O'tgan safar yodingiz bo'lsa, 950 ming so'm dedik. 900 ming so'mdan qo'ydik. Bir oy. 900. Bir oy, ha? Avang. Bir oy 900 ming so'mdan qo'yib beramiz. Tushunarli. Avang. Bundan ham kelishning iloji bormi? Endi bir plan bo'ladigan bo'lsa, kelishib beramiz uni ham. Tushunarli. Demiri ko'proq bo'ladigan bo'lsa, undan ham qaytib beraman. Kelishib Tushunarli. ishlasa bo'ladi shu. Xudo xohlasa kelishadimiz. Bo'ldi. Tamam. Keyingisini. Bana şu gap şu ag'a. İkisi bir joyga boradi, Ankara'ya boradi, Anka alacağı. Bana şu arkası Ali Kapon bo'ldi bunun. Aha. Ne? Tushunarli. Şurup ishladi, şurup ishlab berdik, gelmedik ishlab bermedik. Bu ham shunda 900 ming so'm kvadrat. Ava, bam 900 ming so'mdan qo'ydik. Bunun Laminat içinde bo'lsa neng? Laminat oladigan bo'lsa, 850 ming so'mdan qo'yib beraman, ag'a. Laminat oladigan bo'lsa, Buni ichida плюс shumkasi ham, steklovatasi ham bor-da. Плюс avan shumkasi bor, stiklovator bor, ava. Alifoni bor, da 900 ming so'm. Sal puldan qochmang, alifon qo'ygan yaxshi laminatdan. Tushunarli. Ava. Bunga kelsak, bu ishimiz Gravatex'dan sal pishgandi. Нержавейка lar. Necha bosib ishladik. 1 million 950 ming so'mdan qo'ydik. O, Yodingiz bo'lsa. Aa. Bittasi bor. Buni ham 900 ming so'mga qo'ydik, ag'a. 900 Video mingdan. chiqqanimdan bir oy 700-900 ming so'mga qo'yib beraman. Bu sifatlisi, obunachilar. Shumkasi ham bor buni, ag'a. Shumkasi ham bor, Shumkasi ham bor. Gravatex. Gravatex ham bo'lgan, arkasi Ali Kapon buni. Tushunarli. Endi bu дуга lar ham qo'yilgan, yaltiroqlar yopishtirilgan bu narsalar. Ya nejakalar ham yopishtirildi. O'zim buni bir yeri bor. Sal yangilik etdik, sayfa. Shu profillar bor-ku. Aa. Bo'lingilar. Aa. Buni пена to'ldiriladi. Пена to'ldirib ishlab beraman. Bu sal qimmatroq bo'ladi. Tushunarli. Og'ir bo'lib ketmaydimi? Og'ir bo'lmaydi, пена yengil oladi. Tushunarli. Stiklovati diqsa, ko'p og'ir bo'lib ketadi. Пена diqamiz, пена sepib beramiz. Mana uni 1 millionni ishlasak bo'ladi. Tushunarli. 1 million 100 ishlab o'tiraylik, 1 milliondan. Yangilik, ha, bitta. Yangilik avan. Shu Tushunarli. Profillarni korobkani ichine dun ponni ham mendan shumka o'ydagandan keyin hamma yeri ponni shumka bo'ladi. Shu profilni ishlaridan пена yarib, avan. Ana 1 milliondan ishlab beramiz uni. Ajoyib. Доставка nelardan bo'ladi? Xudo Dastlabki Sanoqcha O'zbekiston bo'ylab. Xohlasa? Ajoyib. Mana O'zbekistondan bizlar chiqadigan yurtdoshlarimiz полный ana xudo xohlasa ekranda telefon nomerlarini yozib qoldiraman, заказ berasizlar. Avan, xudo xohlasa. Necha kunda bitirib berasiz keyin? Endi hozirgi kunga kelsak, 20-25 kun o'tdi, ag'a. Saytxona. Necha hozir kun ham Заказ qisqardi. ko'p, ha? Avan, заказ ham ko'p. Shu 20-25 kun. Tushunarli. Uzoqi. Shunda ham зазор qo'yib aytadilar bu narsalar. Avan, zo'r qo'yib Gaplashaverasizlar. Aha. Agar deyman, ikki eshik, yarim eshik, bir dana bu odam bo'lsa, uni sal tezlashtirib berib bo'ladi. Ajoyib. Buni ham aytib beradi? Bu 1-2lik bo'ldi. Avan. Arkasi Ali Kapon bo'ldi buna. Bu 800 ming so'm bo'ldi. 800 Shumkasi ming yo'q. so'm. Shumkasi yo'q, 800 ming so'mdan qo'ydik. Tushunarli. Ha. Laminat bo'ladigan bo'lsa, 750 ga boradi. Laminat qo'yadigan bo'lsa, 750 ga boradi. Avan. Tushunarli. Ana. Mana shunday bo'ladi. Yana profillari o'rtalarini ko'rsating, 50-50 profillardan qo'yib ishlandi. Tushunarli. Yupqa profil ishlanmadi. Teylar нержавейка, ha? Mejevke şey şivilli. Ha. Darvozalarni aytsinlar, aytmasinlar. Bu ne'matchini shivilla ko'p beraman. Ajoyib. Endi bu qo'shiroq ekan, ha, bu. Ava, Yakka qopila. Ручной hisobi kishandadan bu. Ya zo'r chiqibdi lekin. Aynasi ikki qat bo'ladi buni. Ikki qat ayna desak. Arkasi alikabon buni. Ekran. Zo'r, zo'r. Уголок larni qo'yib ishshanda. Yana sizlar zamonaviy trenddagi yangicha stildagi eshik, ha? Ava. Zo'r ekan. Participate ham. Endi bu joy 5 kilo zamok. Bellar ham shuncha bo'lgan. Profillarni ishlagandan. Bu sal ручной variant bo'lgani qo'lini tutadi. Shunga sekund qo'yadi bu saytxona. Aynalisi ikki qat bo'ladi. 1 million 100 dan qo'ydik buni da. Tushunarli. Profillarni ishlagandan shunchada qilgan. Bu nemminni. Mana 1 million 100 dan beramiz. Sifatini javob oq, ha? Sifatini garantiya 5 yil, 6 yil garantiya beraman ag'a. Ajoyib. 5-6 yil. Yorma qoplarni ham aytib beradi. Yarma kapımıza gelsek, var şu gap şu. Shuncha bo'lgan. Arkasi alikabon. Yursinlar. Kalın ip kazananı olib boraman, ko'rsataman, любой bir ruxsatda ishlatib olaversizlar. Tushunarli. Buni bahosini kelsak 950 ming so'm bo'ldi bu ag'a. Kvadrati. Aynali esa ikki qat bo'ldi. Ikki qat aynali. Ishqilib gazib berasiz, ha? Ava, общий Oblasamiz vajda uchun. Kelishamiz, xudo xohlasa, hammasi kerak. Tushunarli. Kelishamiz. Asosiysi vaqtida bitirib berasizmi? Xudo xohlasa shu vaqtning vaqtida bitirib ketamiz. Tushunarli. Endi Vaqtida baribir bitadi. Odamlar qo'rqgan hozir. Ergash Ava. o'zingiz ham bilasiz-ku. Yo, ana saytxona dum ishonmasalar, ana uyimga kelsinlar. Ava, adresni ko'rsinlar, ana shu zakaz beraversinlar. Tushunarli. Ava. Gapingizga javob oq, ha? 100%. Desa javob, xudo Bo'ldi. xohlasa. Aytilgan vaqtda bitadi deb turibdilar, hurmatli yurtdoshlar, lekin baribir o'zlaringiz kelinglar, ishonch hosil qilinglar. Ergashbek do'stimizni ko'p vaqtdan beri chiqarib kelaman, hali lekin Ergashbekdan ma hech qanday bir жалоба kelgani yo'q. Xudo xohlasa, hali shu vaqtda Shundan norozi bo'lmadi odamlar. Shu ham shundan o'zlaringiz kelinglar, hurmatli yurtdoshlar. Ava. Manimcha bo'ldi o'xshaydi, Ava, men Ergashbek. bo'ldi ag'a. Asa ishlaringizga Qo'ldan omad. Yaxshi. Ag'a. Ekranda Ergashbek ustaning telefon nomerlarini yozib qoldiraman, bemalol bog'lanib kelaverasizlar. Xayr, sog' bo'linglar.